Boshliq. Biz bunaqa qobiliyatlarimiz bilan bunaqa arzon oylikka ishlolmaymiz. Shunaqa. A yo'q, Nimaga desangiz, bittamiz kuchli, a bittamiz bo'lsa bilimli, a bittamiz yuqori IQ egasi. Yaxshi. Oyliginglarni oshirib beraman. Oho. Rostdanmi? Faqat o'yin o'ynaymiz. Qanaqa o'yin? Yutsanglar pul sizlarniki. Yutqazsang 3 oy tekin ishlab berasan. Roziman. So'z aytaman, orqamdan qaytar. Changan, Changan, Dipal. Dipal. Avatarda nechta balon bor? To'rtta baloni bor. Xato qilding. Qanaqasiga xato qildim? Man senga so'zni qaytar dedim. Javob ber demadim. Yana bir marta o'ynayman. Sardor oyligini tikaman. Yaxshi. Changan, Changan, Dipal. Dipal. Avatar nechta baloni bor? Avatarda nechta baloni bor? Xato qilding. Qanaqasiga xato qilaman? Endi yutqazding. Uchinchi raund ham bo'ladi. Ramziddin oyligini tikaman. Yaxshi. Unda boshladik. Boshladik. Tayyormisan? Tayyorman. Yana yutqazding. Oylikni emas, fikrlashni o'zgartirish kerak.